Her gece yaptık. Şuna yaptık. Azalmıştık olaydı. Aşağı vurdu o ben böyle. Gelip savol vereyim ben sizge. Tamar kanka borup uylanasız. Makarayın da kol zır mazak gibi aşağı verip sizde. Bakayarak şu uylandı. Bay kara bu şirket yapmam boş tarafla. Her gece yapmış akbar olur. Otmün işge. Havu. Rehan bomba. Atmosfer rehan. Boş tarafı. Bitti kanı. Ye. Biraz mı kimi hoşlaysınız? Mangollaki. Abi Rüstem ağa kalay. Manda kaldı gibi. Akbar ağa kalay. Bu San Petersburg'tamız ma bıraktı bugün tolgan günü. İşi Amerika'da traklara, business trak. Yok, Amerika'da böyle iş. Trakı iş bu. Oylik 10 bin dolar, doğru mu? Siz de iş kılarsınız, öz tanıştırın. Ha? Hazır şey işte. Adak, adak pahta da oldu bu. Öz tanıştırın kimsiz? Restoran, Hamir Smith. Toshkentda. Assalomu alaykum. Öz tanıştırın. Ben Ravşanlar. Ben uyukuradı, don kuradı. Karoçi, ama zor. Bugün sizi tolgan günüyüz. Siz de iş kılarsınız, şuna gati. Kısqaça, lekin foydali reklama. Dostlar, köpünce Özbekistan'a dadamga sroçina pul yuborishim kerak bo'lib qoladi. Shunda menga T-Bank Black kartasi juda qotadi. Chunki o'zimni T-Bank kartamdan dadamning kartalariga primoy pul yuborish imkoniyatim bor. T-Bank 18 yildan beri faoliyat yuritib borayotgan Tinkoff Bank'ning yangi nomi. Bankning e'tibor beringlar, 40 milliondan ortiq mijozi bo'lib, ularning 1 milliondan ortig'i Rossiyada ishlayotgan va yashovchi O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston fuqarolaridir. Nega yurtdoshlarimiz ushbu bankdan karta olishni ma'qul ko'rishadi? T-Bank bu onlayn bank, ya'ni uning ofislari yo'q, filiallari yo'q va shu sababli hayotda undan foydalanish juda ham qulay. Chunki ilgari ofisga borib, navbatda turish kerak bo'lgan barcha operatsiyalarni endi juda oson bajarish mumkin. Masalan, siz T-Bankdagi Black kartangizga istalgan bankomatdan komissiyasiz pul qo'yishingiz mumkin. Ma'lum bir bankning bankomatini uzoq qidirishingiz shart emas. Istalganini tanlang. Shuningdek, siz T-Bank kartangizni boshqa bankdan pul o'tkazish yo'li bilan bepul va komissiyasiz to'ldirishingiz mumkin. Naqd pulni nafaqat T-Bank bankomatlarida, balki boshqa bankomatlardan ham komissiyasiz yechib olishingiz mumkin. Va yana O'zbekiston yoki Tojikistonga pul o'tkazmasini yuborishingiz uchun vaqtni behuda o'tkazish, ofisga borish va navbatda turish shart emas. Ilova ichida hamma narsani osongina bajarishingiz mumkin. Ayniqsa hozirda kartochkalarning ona yurtimiz tabiati bilan cheklangan dizaynlarida chiqarilishi yanada yoqimli. Qarang, ular qanchalik go'zal. Aytgancha, T-Bank ilovasi va yordam xizmati o'zbek, qirg'iz va tojik tillarida ishlaydi. Juda ham qulay. Opisaniyadagi silka orqali yoki kommentariyaga qo'ygan silka orqali o'ting, T-Bankdan Black debit kartasini rasmiylashtiring va uning barcha usulliklaridan foydalaning. Sizlar bilan Rahmon Rustam edi. Endi esa videoni ko'ramiz. Assalomu alaykum. Xullas, men rabochi formalar bilan uydan shunaygina foy qarab uchib ketyapman boshlar bilan. Boysar ofisga keldi. Kim bilan ketdi? Aytdilar Boysar, ha? Ufaga ketyapmiz. Xullas, Ufada ko'rishguncha. Qayerdan Boysar keldi? Ertalabda. Ketdik bo'ldi, mana Ufaga uchib ketyapmiz. Vashe, 1 minutda hal bo'ldi. Xullas, uch samolyotdamiz, Ufada ko'rishamiz. Demak, biz уже Уфа келдик. Бүгүн уже 2-чи күн ба, кече что-то съёмка кылмапмын, лекин кече вообще Артём Борис студияга бардык. Маза кылып, сауна, бассейн, ябе. Озы, демак, Бойсар билан мына шунакаңга квартирага жойлашканбыз. Жакшымыз, Бойсар? Ишле жакшымы? Zor, zor. Maşına hangi bana? Skromni kvartire. 30 yani yani bir gün ufak gelip 30 masa bömeydi. Şuna kadar. Masaj kaldırayım ama canım. Hatta bir nefras tatlı. Kız, o değil maşına hangi bana? Bir konali kvartire. Ha, kısaltı. Ufadan fakat asal olamız.
sotalar. Uyge, uydakilerge, yakınlarge. Demek Akbar Ağa geldi. Ozu biz. Her gidi yapız Akbar Ağa? Ot münişke. Ot münişke. Ot kanaka para odisi otlar mı? Haa. Yani ot... Ottu... Boysarını özleyen otu bor. Özbekistan'ın neşte otiz bu? Beşte. Beşte otiz bu. Ozbur Kürsü Tas'ta master class. Boysarıyam. Surhandari onu, oğlu onu. Demek, kışloka yetip geldik. Yolları karayla, vay vay vay. Böyle, patinkala böyle yetip geldi. Seriyoz ne yapıyor? Demek, bismillahirrahmanirrahim. Kırıp geldik. Boysarı? Kanak ot bula yine. Sarım para da. Ha? Рустам. А как зовут его? Это Орлик. Орлик. 6 лет. 6 лет. Так, у кого опыт есть немножко? Вот у него. Есть, да? Они будут проверять. Да, мама. Канай вот. Бойзары? А? Сызгием шунчалик бомб каталге? Да, шунчалик. Шунчалик, да? Аккуратный, аккуратный. Да-ла-да. Кит япыз он. Оға скел япыз мы? Ай, чай, лапай, чай, лапай. Че ты напряженный отрысыз, да? Каттык отрысы, да, напряженный. Зыр, таки. Вот, природа. Вот обу булан, значит, на юрген, да? Чуток, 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 чуток. Хаву прям бомба. Атмосфера ангрел, атмосфера, ну вай, вай, вай. Атмосфера у нас нам батар бомба. То бы была мы с машины юрушкенда. Просто тану массаж хали. Отлардан олдыр япыз, отлатып. Бойсары, нема дейсіз, отла хақыды. Құшық болардық, отты түшінген түшінады. Отты түшінген түшінады. Енді отқа мен. Ше. Мені кетардық, біркіңіз еліларге. Аха. Сейчас отадыған жоғанды күшіне қазып қалғамыз, қазып қалды кетамыз. Аха. От ертіліп кет, шынашын айланып қорқылып шықтамыз. Йоғы? Құшан қашар өзіп кетамыз. Серьез мен? Bir kum bir kum her kiyet aslı aslı. Köpke ara buladı. Ha köpke orga mı? Yengil zanimatı için ben çıkıyorum. Köpke oru oynardınız mı size? Ya ben çapmayam. Çapmayam. Duh gerek. Lekin çeşit ne ettim ha? Kötte köt olmadı. Oğa kötiz ne madde yaptı? Şunayet yapan, oylam da. Boy sarı, bitti kani. Ye! Aha! Aaa, çöpoğu! Biraz mı kimi hoşlaysınız? Mangollaki! Ano Rustam ağa qalay? Zor. Onda qaldikmi? Ha. Ayşe. Manga qorxu. Priroda ham yoxdur. Priroda ham vaşı dəhşət. Ha. Havonu qarayın bu günkü havonu. Pat zakasnay da. Akbar ağa qalay? Naçdı. Ozu biz mana kelib pulga otmayapmız. Nə bu toçka biznes olub qaraydıqan bilsək, San Peterburqda öyləyəm anki. Tam raz böladı. Yer olub da kənddə. Önüm 5 hektar yer olub, bu yerə otxona qurub, 5-də 6-da boşlanışığa ot bilan boşasa böladı mən şuna prokulka. Mən öyləyəm anki Surxandaryo məsələn mənə köp görədigan bolla Surxandaryodan. Assalamu alaykum Surxandaryo. İndi Samarqandliklar ham görədi. Xulas özbeklər otqa qızıqadigan bolla juda ham köp görüb öladı bizdə. Mən malo kəlib mən şu xadnoylarda kəlib ot minsə böladı. Tir Moskvada. Bek biznes mə öyləyəm anki идеальный бизнес. Бір марта вложение қылынады, кейін фақат харой пул ішленады. Харой емес, хар күнде. Лекин сезонный, бұл үшін де бөлеймін. Қышта жүгіртіріп болмайды. Бәлкі болады. Бойсары? Бұл отларды қышта жүгіртіріп болады ма? Бөлейді, а, қышта жүгіре берді, фарқы жоқ қой.
Ha, kıştı yukursun da. Demek başı, siz ni sezonlu biznesek ha. Bili, Peter'da şuna kısız öreken ha. Faraz kılın, önüm 5 hektar yer olasız. Peter'da bor. Yo, Peter'da bor bu lan. Bizdikiler, biz, özümüzdeki yoktu. Şuna et yapan da. Bizde köy bana Özbekistan'da. Surxondaryolikler, Samarqandlikler, hammasi da. Misol otga qiziqadiganlar ko'pdi. Keladi da misol bitta xomorni olib ketishga. Demak, otlarni olib kelib qo'ydik. Spasibo vam bolshoy. A eto где находится вот? Шамонина. Шамонина? Да. А как называется? Так, Шамонина, но здесь деревня называется по-другому. Южный, Ольховая 19. Навигатор, как бить, чтобы то ровно сюда попасть? Ольховая, улица Ольховая 19. Друг 2. Южная деревня. Просто, да, валяются они, разменяются. Просто, когда ведете деревню Южной, да, он почему-то ведет Шишминский район. Ага. Поэтому сначала надо приехать в Шамонино, потом уже сюда. Потом уже сюда. Да, Шамонино вот рядом, соединенный. Телефон номер есть? Есть. А как? 8-962 537-68-50. Ильшат. Ильшат. Конные прогулки, да. Келя, дусла, подъезжай, келя, борю, 2000 на некем, бей, мало, маза, глуб, айна, насла, бри, арам, сот, 2000, вообще, шикарно. Демак, амага, ассаламу алейкум, бы сам Петербург там, с мам. Брат, ты бугун толган кунын, брат. Толган кунын, брат, абриклайма. Бугун сізге Питерді Дарьон ичинен көрсетамыз. Разу адным ослагы. Нече кирдіз? 41. Габио. Агар, омазыз берсін. Нақи ошларян, уштасыны көрін. Хай, берді мана. Яхта, яхта гирмес. Толас, бугун бізді. Оган яхтамыз мана шу бөлді. Жүдеям катта. Чудан, охыргача. Красавица яхта. Демак, біз яхтамыз бүгінге. Брат, қанайсыз? Бүгін сіз әкәсі толған күні. Өз таныстырын? Жорабек. Кімсіз? Қайырдансыз? Кімнікісіз? Бұқородан Жорабек. Брат, іші Америкада траклар, бизнес трак. Нешта тракіз бұл? Я қайыныз. Нешта? Бешта, өнті? Төртті. Төртті. Габи ол. Tanorni kamaytirib aytdim. Jagaka. Aga, sizni ish qilasiz, o'z tanishtiring. Ha, hozircha ishsiz. Atak paxta zavodi bor. Paxta zavod, paxta ish bilan shug'ullanadi. Aka, assalomu alaykum. O'z tanishtiring, kimsiz, qayerdansiz, kimnikisiz? Buxoroda. Nima ish qilasiz? Mashinangiz zerekan. Yaxta zerekan. Restoran Hammer Smith. Toshkentda Boriyla zo'r joy. Adres qayerda? Yo'rda. Da, gap yo'q. Yozib qo'yaman bu yerga. Brat, assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Men Ravshanman, men kush bilan ishlayman. Yo'q, lekin yo'qchilarman. Bu yoq uy quradi, dom quradi, короче, hamma zo'r. Buxoroda o'zi uylar necha pul bilan bo'lyapti, brat? Yo, kvadrat metrni ayting. 4 million so'm, 3 million so'm, puli 5 yilga, 10 yilgacha shunday bepoyiz. Telefon nomeringizni qo'ysak bo'ladimi? Nomeringizni aytib o'ting. 95lik 020707. Bizdan skidka bormi? Bizdan kelsagi. 130dan kelsa 10% 20%gacha skidka. Bu qarang, Buxoroda qayerda uy quryapsiz? Buxoro shahri ichlarida faqat. Shahri ichida uy quryapsiz. Bunaqa dommi yoki hovlilarmi? Dom, hovli, kottej, hammasi. Hammasi bor. Magazin hammasidan. Zo'r. Kvadrat metri 4 million, 5 million, 3 million atrofida. Boshlanishi. 3 milliondan boshlanadi, 4 million, 5 million. 5 million. Zo'r. 10 milliongacham ketamiz agar yaxshilarni xohlasa, markazlardan xohlasa. Yana bir bor telefon nomeringizni? 95lik 020707. Zo'r. Gap yo'q. Mana akamiz Eminik. Bugun sizning tug'ilgan kuningiz. Siz nima ish qilasiz? Shundan ayting. Nima ish qilasiz? Nima tadbir? Kommentariyada kutib qo'raylik. Yo, realni. Sotamiz, laboy sotamiz. Otabek laboy ichimiz. Ha, laboy sota. Qanaqa mashinalarga? Laboy mashinaga. Telefon nomeringizni ayting. 98274-0934. Bizkilardan skidka qilib berasiz. Ha, gap yo'q. Gap yo'q. Shunaqa. Hammaga Sam Rahmonovdan deb telefon qilsanglar, aksiya skidka bor. Amerikaga ishga kim Amerikada bo'lsa, to'g'rimi? Yo, Amerikada bo'lsa ish. Trakka ish bor. Mana qarang, telefon nomer qanaqa Amerikadagi? 302-402-407. Necha? 302-402-407. Amerikadagilar bemalol trak masalasida brat yozib berasizlar, oylik 10 ming dollar, to'g'rimi? Nasıl? Aytganini qilib bersa beradi. Короче, shofyor bizda, nodirak, o'tiring.
Nodir aka, o'zingizni tanishtiring, nima ish qilasiz? Nodir aka, mana shu yaxtani, короче, shofyori, to'g'rimi? Bo'l, bo'l. Gap yo'q, biz uje yo'lga chiqdik. Aha. Da, Peterga. Xullas, yaxtani mana sizlarga obzor qilaman. Ketdik. Здесь туалет. А здесь, ух, блин. Прям мощно. Да. Мощно. А, мы на арсе бор. Даже өзіні туалеті берді. Формайлы. А, ен ола манда. Чозбаке. Я, тасай. Өзі таныштыри. Бан. Otabek anukalar. Xo'sh. Qo'lingizdan olgan kunlar. Alamza keldik, o'z sham chekasin otabekga fukladilar. Aha. Baribir aytmadingiz. 40 cha shamcha. Endi. Xolos. Brat, gostinichny biznes Buxoroda va Toshkent. Buxoroda gostinitsa, Buxoro nechta gostinitsa? 6 ta. Toshkentda chi? Toshkentda 4 ta. Demak berdi. Ovqatlar qo'yilyapti. Bu nima bu? Vag'urilarmi? Bu vag'urilar. Vag'uri. Bu tarafda uje polni. Ha, o'sha yerda. Napitkalar. O'ylamanglar, bu pivoda. Hammasi 0%lik. Bu tarafga mana yana stol. Короче, 1 2 3 ta stol. Hamma shapkada. Əşi. Əşə hamma yə biçər bor. Verdi. Da da hamamız birgə də. Hep ben ya tem ya. Ay. Padarım oyan bini. Gəbi o. Короче, яхтаны учудамыз. Шахарга кирип келяпбыз. Пинский заливтан. Дейсиз, Питер хакыда. Питер жуда чыроолу шаар. Келип көрүш керек обязательно. Ага. Аккаттан Россиянын культура столицасы. Жокту целым. Обязательно келиш керек. Имкон болса, келип айланып кетиш керек албатта. Габ жок. Мен отап экен тулган күнлөр кезирас, жакшы. Gəbi, o qanla bir adı. Kimdir tepada, kimdir pasta. Ha, kəlin bir uçuqə sizəm. Uçuqə kəlib gətin. Ha? Peterga birinci martı kəlib əbsi mi? Birinci martı. Qanlay, sizəm birinci martı? Mənəm birinci martı. Yoxdur mu, yoxmu? Dəxşat, gəb, söz, buluş, yara kəlib əbsi. Xuda oğlası. Lüb boy vürəymə, kəlir əsla. Odamla videoga, intervyuga çüçü mənə pul verədiniz. Ötürəyim bir axa. Şuna edin. Çüçü savurlarınızı beri verin, o dey savurlarınızı mən cavab verin. Ne, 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 amca, amca. Ya, ya, ya. Özü bir mərtə qapırgan mən YouTube. Qaz, slagı. Tobaqı qamman. Slagı bir savurdu mənə. İçim asayla, çakmasayla, qanaq, kayf qılasla.
کایفان شد توزه ها بودن کایفان Әйлі. Қозы, вапши етеді, ма нечі квадрат метр ұйқырғансыз шүпайт кәчі? Әй, квадраты... Қысобла білмәмен квадраты. Немәге қысобла білмәйіз? Қысобда. Шүн қысоблап қойшыз кере екен, да? Қозыр оқырғы проектім 3 ярым гектар. Аха. Қозыр оқырғысы. Топшырай дегенім құрылысы 3 ярым гектар. 3 ярым гектарға ұйқырып, Usiz dom emas, uy quryapsiz-da bu yoqqa? Kottejlar. Kottejlar necha puldan shundan? Endi dollarga aytaman oson bo'lishi uchun 300 mingdan boshlanadi, to 60 ming dollargacha sotig'i standartni 2 sotig'dan 1 qavat, 2 qavat. Karobkadan top pat qurishgacha variantda bor. Variantlar bor. Telefon nomerini qo'yib qo'ygan ekan. Bemalol kim Buxorodan telefon qilaveradi. Sotib olish, sotish, barter almashtirish, hammasi bo'ladi. Mashina ham bersa, uy ham berib yuborasiz. Tillo pullochi? Yo, tillo kerak emas. Tilloni oladi, prosta bir oydan keyin boshqa egasi kelib qolishi mumkin. 2000 oldi. Otabek akani tabriklaymiz. Uzoq umr tilaymiz. Sog' salomat bo'lsinlar. Har yil hammamizni ham tug'ilgan kunlarimiz ana shunday chiroyli joylarda o'tishga nasib qilsin. Inshaalloh. Rustam jonga rahmat, sizga alohida, Nodir akamga alohida rahmat. 5 kun, 6 kun ana bilib-bilmay kelib qoldik. Bilib-bilmay. Mazza qilib to'g'risi ancha joy aylanganmiz, bunaqa mazza qilmaganmiz. Eng zo'r aylanish, eng zo'r dam olish, eng chiroyli o'tirib turishlarni hammasini shera ko'rdik. Sizlarni bahonalar. Xush kelibsizlar. Sizlarni bahonalar. Xush kelibsizlar. Sizlarni munosabatlaringiz bilan. Xudo xohlasa sizlar endi kelasizlar, biz endi kutamiz bu yo'g'i. Xudo xohlasa bir. Buxoroga mehmon, Toshkentga mehmon. Hammasi uchun katta rahmat deymiz. Aslanlar shu. Gap yo'q. 5 kun ham 1 minut bo'sh qoldirmasdan maza qilib aylantirib, o'tirib, turib ko'rmagan joyimizni qoldirmasdan ko'rsatganlaringiz uchun rahmat. O'zimiz kelsak, bunaqa joyni 10% ham aylanib bilmas edik. Asnavni sababchi ana siz, Qodir aka, katta rahmat. Bu bir umr esda qoladi. Gap yo'q, xush kelibsizlar. Bir marta emas, bir umr esda qoladi. Yana kelinglar, yana kutamiz. Rahmat. Xudo xolasa kelasiz. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Rolni qo'lga olib chiqib o'tadik, ha? Ha, bugun tug'ilgan kuni unga mumkin. Ha, mana shu. Sog' salomat tushursa bo'ldi. Demak, hozir do'stlar, most ochilishiga boramiz. Endi Peterga kelib, mostni suvdan ochilishini ko'rmay ketish bu bo'lmaydi. Endi hamma go'zallikni hozir endi ko'ramiz, xudo xolasa. O'sha shaharga kirib keldik biz, Spinski zalivdan. Сказала, постепенно друг за другом. Сейчас ваша цель развилась дворцовый. Демак, мост ochildi. Hozir ikkinchi mostni ochilishiga boryapmiz. Ha, mehmonlar shu yerda. Bana bundan
Bu da mosto uçulu yaptı. Aşe. Qısqaça, lakin musofirda yurgan biz yurtdoshlarimiz uchun, hamyurtlarimiz uchun kerakli bo'lgan ilova, migrant assistent. Buni hozir masalan qanchalik qulayligini sizlarga ko'rsatmoqchiman. Ilovani skachatib olish uchun mana bu yerda ekranlarda QR kod chiqib turibdi yoki opisaniyada ham, kommentariyada ham ssilka qoldirib ketaman. Migrant assistent qanaqa ilova? Bu ilovani sizlar Androidda ham iOS'da ham skachatib olishlar mumkin. iPhone bo'lsin, yo Samsung bo'lsin, farqi yo'q, skachatib olaverasizlar. Demak, ilovani sizlar bilan tanishtiraman. Migrant assistant kirdik. Qaraylar, оформить документ. Kimda kim? Agar gражданство qilmoqchi bo'lsa yoki vid na жительство qilmoqchi bo'lsa yoki patent olmoqchi bo'lsa, mana birinchi bizning oynamizda hamma ma'lumotlar ko'rsatilgan. Kirib bemalol olaverasizlar. Ikkinchi oynamizga kiramiz. Platiji. Sizlar agar patent to'lamoqchi bo'lsangiz, patentingiz bo'lsa, bemalol patent to'lashingiz mumkin yoki перевод за границу pulni yuborishingiz mumkin. Keyingi o'yinani moy pomoshnik, bu yerda do'stingizlar, qarindoshingizlar yoki akukaylar zapret bo'lib qolishi mumkin. Bemalol zapret tekshirishingiz mumkin. Bu ilova orqali yoki o'zingizlarning hujjatingizni mana shu ilovani ichida saqlashingiz mumkin. O'zingizlar bilan olib yurmay, ilovani ichidan hujjatni saqlab, kerakli payt olib ishlatishingizga juda ham qulay. Patentingizni tekshirishingiz mumkin yoki mana kupit aviabilet. Faraz qildim, mana kupit aviabilet. To'g'ri, Rahmonov aviakassasidan bilet olaverasizlar. Onlayn bilet ham olsangiz bo'ladi. Xo'p, men hozir hammasini ochib tashlamoqchi emasman. Berda har kunlik yangiliklar chiqadi, ish qidirib topsanglar bo'ladi. Mana bu yerda eng muhim ta razdel bor. Bu razdel qanaqa? Yuridikiy konsultatsiya. Demak, sizni faraz qiling, cho'ntagingizda yurist har doim o'zingiz bilan birga olib yurishingiz mumkin. Birinchi konsultatsiya albatta bepul bizning podpishchilarga, mening nomimdan birinchi konsultatsiya bepul. Любой muammolarda yechimini shu yuristlar bilan maslahat qilib topishingiz mumkin. Bu qanaqa bo'ladi? Masalan, ko'rib turibsizlar, sizlarga nisbatan nesprovedlivost bo'lyapti yoki qaysidir qarindoshingizlar, oshnalar, misol qamalgan. Bu masalada qayerdan nima qidirishni ko'pchilik bilmaydi. Mana do'stlar yechimi. Bu yerda do'stlar yuqori tajribaga ega bo'lgan yuristlar bu hamma savollarga ma'minman javob beriladi. Hamma savol ularni yechimini bemalol topasizlar. Shunday ekan do'stlar, men sizlarga migrant assistentni tavsiya qilib qolaman. O'tinglar, kiringlar, o'zingizlarni zapretinglarni tekshirsanglar bo'ladi, patentinglarni to'lasanglar bo'ladi, avia chiptalar sotib olsanglar bo'ladi, yurist masalasini hal qilsanglar bo'ladi. Xullas, sizlarni qiziqtirgan hamma savollarga javob yechimi mana. Kiringlar, olinglar, skachat qilinglar, foydalaninglar. Birinchi foydalanish hammasi bepul. Ssilka, QR kod opisaniyada, gazini bosinglar. Endi esa do'stlar, videorolikni davom etamiz. Xullas, oldimiz qayerga ketyapmiz? Shunaqa gapmi? Qazamish tug'ilgan kuni. Shavuz tug'ilgan kuni. Tabriklashga boryapmiz. Nima sovg'a qilamiz? Hamma narsasi bor odamga. Qiyin. Eng qiyin narsa qilib, hammamiz shunday bo'lsak, sovg'a. Nima bilan? Oldimi qaysi? Shunda sovg'a. Pulda? Shu. Lekin juda ham qo'rqib. Qayer boshqa nima? Shunaqa. Aksuar desak, hammasi bo'lsa. Hammasi bo'lsa. Shu, ne sog'liq tilaymiz. Pul beramiz sog'liq. Shunaqa. O'zingiz bu yerdagi dimishmichlarni bilan birga baham ko'ringlar. Chiqasiz. Chin sensatsiya. Siz maosh aytasizmi? Yo'q. Maosh aytamiz. Haydadi, haydadi, o'tiring. E, duo qilib qo'yaymi, hay? Shundan keyin mo'sh ertaga mashina olaman. Yaxshi niyat qilib. Faqat mendan mo'sh aytish so'raydi, men bermayman. Mana. Haydang. Demak, tug'ilgan kuni hozir mana boryapmiz. Bu yerda Ilhom hamma bola kutib turibdi. Alo, qancha qoldi aka sizlarga? Bizga 10
3 minut. Bir de şurubam kep oldu. Bunu özgüne kuttum da. Ben şu yolda. O zaman geldi. Kete yapız. Ali'ni rol götürüp koyduk. Kurup uykum gel yaptı dedi. Ali'ye mi şahit yaptı? Ha bana. Bilmesem. O zaman ötürü kızı gibi haydap gittim ucu. Ula çok Ali'm yok. Ali'm kemi yaptı. Ali'm yürümüyor. Ben yurdusta oturup mıydı? Bir kere yakam aldı. Böyle? 2 minutlu gibi koyduk. 14 minut oldu. Ben şu yurdusta oturup ben görürsünüz. Gel gel dar kalsın. Böyle. Daha. Kıyınekan, kıyınekan, reyanlı kıyınekan. Kanda yakı? Getip geldik. Joyzur. Oldu, bir adam ilham geladı. Tamamız kıramız. En güzel ne aytayım mı? Mamos aydın. Ben şimdi aydap geldim hazır. Birinci merte desem onu böyle de. Başı. Da, başka çarşı şey niye yıkan? Kattı yıkan mı şu? İçkardan mı şu? Kattı yıkan. Uy bir tozu kötü oldu yürüyatken yürümek uy ne yıkan ben bunu atıp kötü mü? Ha? Yani bitti palasalı yolda geldik ki bitti palasa tamamdı ha. Kandaydı adam hake? Ujansın lan az yine yakışırak. Şimdi uykusu gelip geldim şu uykusu koç kaldı. Şimdi ben söyleyeyim. Bana şuna geldim de. Ha? Babişe. Strasli. Strasli kardeşler strasli. Yani o maaşın tez. Ha bana diyor. Vay vooo. Vay tez de hamı lan kaldı. Esselamu aleyküm tava. Kandayız. Teşekkür ederiz. Görüşürüz. Başla olur, sokolla olur. Kandayız. Yaşşısın. Sen kaçan ne yapıyorsun? Güzel. Sağ ol. Sağ ol. Tabriklaymiz akam. Bo'lgan kunlar bilan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu endi xudo xolasa yangi shogirdingiz. Ha. Zo'r o'qisiz borda buni. Ot bilan. Jaydar ichami? Oti borku. Ha, boshqacha o'qiradi. Salom. Реально айтып апаң. Одамды шунага бөлөттү. Сиз тош тотти заслуживаеш. Бүтөрөк бөлөдү. Кутту өзгө окшаган эмес, тош тотти заслуживаеш. Жерип савол берейин мен сизге. Азыр мана Самарканга барып үйлөнөсүз. Махалласын. Мен караң да хозур маза кылып жашап жүрүпсүз да. Эмне керек шу үйлөндүрүүгө? Не реально? Йо, реально. Маза кылып жүрүпсүз ки? Özünüz nima o'ylandingiz shuni ayting. Kerak yo'q endi baribir oila qurish kerak. Shunaqa, shunaqa. 28 seriozniy tsifrada. Seriozniy tsifra. Davno pora уже. Возраст уже вызов ташаяпти. Да. Уже уже детей хочется. Я реально, да, baribir farzand любой odamga. Пожалеет до момента, пока не появится ребёнок. Как только ребёнок появится, он скажет всё. Я у фарзанты намасыны ич кырда топомайсыз бар. Это вот именно кайфы башкача. Для чего жениться, вроде поймёшь. В любом случае, яхшы ойланы кызыны тилеп коламыз. Ойлаган hayotingizni quring. Шаар доим бирге йыгылышып жүрәле, маза кылып. Жил уйландырмасак булмай, 96-ларда бу сүдүрәп аркага. Илхомда уже фарзан.
Bizim savcı böyle mi? Siz de bakın yürüyün sen var gün böyle. Kuda kuda de. Yo mana mana qaraylardim. To'y qiladi. Kim boradi, kim borolmaydi? Aytinglar mana. Ha? Borasiz mi? Realni. Kim keladi? Javob. 100%. Ilhom? Jaqqa javob boraman. Ha, jaqqa javob. Jaqqa javob deyman. Tishlaydi shu. Tish qo'yaman yo'q. Yo, video qo'yaman lekin. Qo'yib boramiz. Boraman, boraman. Bo'ldi, tamom. Ilhomni bo'ynida. Kiyo jora bo'laman bu. Nas. Nas. Mana o'sha yerda. Mana o'sha yerda bo'laman. Qizi. Gap yo'q. O'ziz, o'ziz. Ma, bizatilni. Ha, bizatilni. O'zingizni o'zingiz. Men masada men boraman. Yo, yo, boraman. Realni boraman. Ey, Samarqandda to'y bilasizmi qanaqa bo'ladi? Birorta O'zbekiston viloyatida unaqa bo'lmaydi. Men Samarqandda. Ey, yo. Qolganlar qani qayerga? Uppa. Маркетс дитичкина. Вот сюда. Диета она бы тем были. Куриной можно. Ёчки мажбурла моя дозман яичка, да? Навс, да, навс, смотри, что. Ноги ещё что ли? Да, да. Көзі очлиги, да, бұл. Мана. Қарайған емесе кімге кім ол? Қанай. А, Фарварда ем келді мен. Өзбекше. Алло. А, чай. Всем, всем. Акбар Бубов. Раз я буду нуждать. Хачпури. Горячий. Вот там, положи там, раскидай. Что, маке? Ага. Ма. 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 Бобойла бы за чой чем сам. А, бобойла я чой пока. Bana bu piyola ki bedek olmuşum. Ali bedek. Ötürse böyle de kıyım. Bez alkakol, bez mi çivi olma. Oru. Göğüş hep kayıp kalanlar. Ben manşeri tohtaçım biri. Bu yakı ucu nafke kırar. Zerdem şuna bakalım. Mehmon gel yapsın. De. Sıra zol çişlepte çağırdın değil mi? Çişlepte sen? Çok güzel anıqa namaz geçti mehmon gel yapsın. Zerdem bor mu? Ana yotib kelsa, a mehmon kelsa buni uxlab qolar ekan. Bo'shi pulaydi, pul kalak. Kallaga surdi. Kissaga zo'r. Yo'm rashdiya! Yo'm rashdiya! Yo'm rashdiya! Oho! Да, пожалуйста, для вас то. Хочу поздравить вас от команды нашего ресторана, от нашего заведения. Пожалуйста, поздравляю. Счастья, здоровья, чтобы как можно чаще и всегда у вас такие замечательные люди, ваши друзья, семья, родственники, чтобы было больше любви, планов, уважения, ваша жизнь, чтобы было замечательно. Поэтому сейчас чуть-чуть задаваться, можете попытаться задумать. Ha, mana nima tilashim biladi. Tez kunlar kelsin, o'sha kunlar baxtli bo'lsin. Samg'ani shu. Sog'liq baxtli. O'sha gap. Savos, sizga sog'liq. Avvalambor bu umuman tinchlik bo'lish kerak, sog'liq bo'lish kerak. Ota-onangizni har doim mana shunday duosini olib yuring. Organizm faqat mana shu duo bo'lsin. Yaxshi kunlaringizda faqat atrofingizda yaxshi insonlar bo'lsin. Albatta. Baxtli bo'ling. Bu bilan yaxshi insonlar biz demoqchisiz-da. Hay, Shahboz do'stim. Eng yomon kuningiz ham shunday bo'lsin. Bundan ham zo'r bo'lsin. Yoningizda har doim mana shunaqa kruk bo'lsin. Kelasi yilgi tug'ilgan kunlaringizda ham xuddi shunaqa kelin bilan birgalikda nishonlang. Xudo xolasa nasib. Sizlar uylaning siz ham 96lar bittasi qoldingiz. Siz yer yuzi bo'yicha. Hech qachon mana shu aka-ukachiligimiz, do'stligimiz uzilmasin. Jonni sog' bo'lsin. Так, tabriklayman. Iloyim shunaqa energiyada, maksimal darajada dalishi bundan kattaroq qadamlar bilan yurishingizni tilayman. O'zbekchaga qiyin. Самое главное не терять энергию, которая у тебя есть, да, сохранить вот этот пыл в глазах. И до конца всегда так же газовать, чтобы дальше больше было. Спасибо. Tabriklayman. Kattalar gapiga qo'shilgan holda sog'liq tilab qolaman. Har doim таким же оставайся. И еще высот тебе желаю, брат. Спасибо. Будь здоров всегда. Сау, брат. На самом деле бизнес маленький, соулых тылаш будет. Диану орлан пойдем уже. Эй, мухомы, урологке факат профилактический осмотр гефилинг. Бошка осмотр гефилинг. Шын тылап болама. Шу бахты мур кори.
Uzun uzun tabrik leymen değil tamam. Oraya geçelim. Tortu keseyim. Bakalası 28. Beskanechny visot начался, да? Ketti. 82 bo'ldi u, sarmos. Ishdan kirganimizda ham bizga. Ishdan aka. Kechir meni. Kechir dedik. Kechir ekan, to'g'ri? Men qo'rqmagan. Meni majburlashdi. Bu tortni nima uchun yapam, bilasizmi? Nima uchun? Birinchidan, buni surosh tayyorlagan. Qiziq edi, shirin ekan. Shuncha o'zim to'xtata olmayapman. Tamom, adak. Yet yaxshi ketyapti. Yetib joydi. Tortga gapi olagi. Zo'r zo'r qipti, lekin. Yaxshi. Maladets. Vobshe. O'z ishining ustasi deydi-ku. Tort sotishdi. Ayvar aka qanday? Tamam, yaxshimi? Yoqimli ishlar aka. Tamam, ali. O'tgan yil to'lgan kunimga olib kelgandilar bitta. Takama tusraga tugadimi, quda? Ko'chaga chiqmay o'tiribsizmi uyda? Keng men sizni yerishimini topdim. Men quda xolam ekanamiz, xosizga biz batafsil ma'lumot bitib beramiz. Qarang quda. Dokumentingiz suragi tugagan, ko'chaga chiqmay ko'nglingiz g'am, nimaga qilishingiz bilmay o'tiribsiz. Biz buni yechimini topdik. Mana mashinada bir kirdi chiqdi qilsam deysiz, o'pkangizni pat tugilib ketadi. 7 kun anaqa borishga, 7 kun anaqa qaytishga. 3 kun vaqtingiz ketadi, 3 kun puldan qoldingiz. Men o'zimni xususiy samolyotlarimni yo'lga qo'ydim Rustam Rahmonov aviakassasi bilan. Sizlarni men 7 kun yetalab yurmayman. 1 sutkada shunday olib boraman, 1 sutkada olib kelaman. Ya'ni qadirdonlar, o'z xizmatimizni yo'lga qo'ydik, kirdi chiqdi masalalari bo'yicha dokument suragi o'tib ketganmi, tugaganmi, tugab kelyaptimi? Pulkovdan o'zim lichni jo'nataman. Ehtam bizni xudolar kutib oladi, kirdi chiqdi qildirib, bu yerga qarab jo'natadi. Endi xudoqayni o'zi narxlari bilan chiroyli qilib tushuntirib ketadi. Xudoqay tushuntiring bitta. Demak, Qozoq chegarasiga atiga bir kun mobaynida kirdi chiqdi qilish niyatida bo'lgan obunachilarimiz uchun Sankt-Peterburgdan Samara yoki Chelyabinskga orqali tudobratni bilet olamiz. Aeroportga borgandan keyin bizani o'zimizni vaditsilarimiz sizlarni kutib olishadi. O'zlari bo'ldi, Qozoq chegarasiga bir kun mobaynida olib kirib olib chiqib, yana aeroportga kuzatib qo'yishadi. Boshlanish narxi 1000 rubldan boshlanadi. Taksi xizmati alohida 2000 500 yoki 2800 rubl. Agar qudalar, qudag'aylar biletni oldinroq olib qo'ysangizlar, arzonroq bo'ladi. 13 mingga qarab ketmaydi. 10 mingga ham borib qolishi mumkin. To'ylar muborak. Endi kamerani yaqinroq olib. Agar qaysi biri muammo qiladigan bo'lsa, taksistlarmi, yaqdagi yo berdagi biletlarmi? Kutdinglar, yiramiz. Ey, do'stam ekan, ketdi.